ustoz bizda o'n besh yigirma yashar atrofida qur'on yodlayotgan talabalar jihodiy da'vatlarni eshitib bizga jihod farz bo'lgan deb ilmdan ko'ra hozir jihod qilishimiz afzal deb aytishyapti şey shunday tolibi ilmlarga nima deysiz debdi bismillah vassalotu vassallam ana rasulillah avvalambor biz bir narsani yaxshi bilishligimiz kerakki nabiy sallallohu alayhi vasallam olib kelgan ilm nabiy sollallohu alayhi vasallam qilgan da'vat hech qachon jihoddan to'smaydi ilm haqiqiy ilm jihotdan to'smaydi va haqiqiy jihot esa ilmdan to'smaydi ilm bilan jihot hech qachon bir biriga qarama qarshi kelib qolmaydi shuning uchun ham ulamolar aytadiki agar ahli sunna val jamoa ulamolarini ajratib bo'layotgan bo'lsang hijrat va jihod masalasida ularning tutgan mavqiflariga ya'ni aytayotgan gaplariga va pozitsiyalariga qaragin deydi chunki ahli sunna va jamoa hech qachon jihotdan man qilmaydi hatto ahli sunna val jamoani usul va asoslaridan biri shuki yani yani bir agar boshliqlar fosiq bo'ladigan bo'lsa ham ularni orqasida jihod qilishlikni joiz deb qaraydi nimaga chunki kofirni qaytarishlik kerak va kofirni zulmidan tiyishlik kerak shuning uchun fosiq boshliq bo'ladigan bo'lsa ham jihoddan qaytarmaydi ulamolar ahmad ibn hammaldan ana shu mutazili bo'lgan boshliqlar orqasida jihod qilishlik haqida so'ralinganda ya'ni jihod qilmayman ularni orqasidan deb bir odam so'raganda agar men jihod qilmasam sen jihod qilmasang agar ummat bularni orqasida jihod qilishni tarqiladigan bo'lsa ayab qol islom islom qoladimi deb turib ataganlar ilmni ahamiyati birodarlar bu juda ham katta bo'lgan narsa va xuddi shuningdek jihodni ham ahamiyati juda ham katta ilm islom ummatini ichidan himoya qiladigan bo'lsa ya'ni bidatlardan xulofotlardan islom ummatini himoya qiladigan bo'lsa jihod islom ummatini tashqi dushmanlardan hadafga olinishligidan himoya qiladi mana bu narsani biz yaxshi bilib olishligimiz kerak ya'ni islom ummatini ham ichki ham tashqi tomondan himoyalanib turishligi bu juda ham muhim hisoblanadi endi ilm olayotgan yoshlar hozir savolda kelgandek o'n besh yashar yigirma yashar atrofida qur'on yotlayotgan talabalar deyapti mana bular ham ana shu olayotgan ilmida jihodni maqsad qilgan holatda oladigan bo'lsalar ular jihod qilayotgan hukmini oladi ya'ni agar niyatlarida mana shu ilmni olib turib kofirlar bilan bo'layotgan musulmonlarni mujodalasida jangida mana shu ilmidan musulmonlarga manfaat berishlikni maqsad qilayotgan bo'lsa u odam ilm olar ekan mujohid hisoblanar nabiy sallallohu alayhi vasallam jihod qilishni jang qilishni birgina qurol bilan jang qilishlikka cheklab qo'ymadilar balki payg'ambar alayhissalom aytdilarki mushruklarga qarshi moliylar mu joniylar tiriklar bilan jihod qilinglar dedilar ya'ni ilmi bilan jihod qilayotgan odam tili bilan jihod qilayotgan ahli ilm tolibi ilm bu ham aslida mujohid va jihodni samarasi ham mana shu uchala tomonlama bo'ladigan bo'lsa ana shunda jihod o'zini samarasini beradi ham ilm bilan ham mol bilan ham jon bilan jihod qilinadigan bo'lsa jihod shunda o'zini samarasini beradi bizni birodarlarimizga beradigan maslahatimiz ana yani shu joyda ilm olarkanlar yani qur'on yodlar ekanlar ana shu joyda qur'onlarni yodlasinlar ilmlarni olsinlar va lekin ana yani shu ilmlarini olib kelgusida mana yani shu ilmlari bilan islom ummatiga manfaat yetkazishlikni maqsad qilsalar inshaalloh mana bu ilmlari bilan jihod qilayotganda hukmida bo'ladi endi yana bir narsaki ba'zi birodarlarda shunaqa bir tasavvur borki jihod maydoniga borsang ilming to'xtab qoladi deydi bu unaqa emas ya'ni jihod maydonida alhamdulillah juda ham ko'p tolib ilmlar bor va ahli ilmlar bor va madrasalar mahatlar jomiyalar universitetlar bor yana qanchalagan birodarlarimiz mana shu joyda ilmlarini davom ettiryapti ya'ni bu joyda mujohidlar hech qachon ilmdan to'smaydi ya'ni jihod maydonlariga kelib turib ilmini وطعم يترسخن بلا والله اعلم